xuddi Hiroshima va Nagasakiga o'xshab portlab yuborishlari kerak edi amerikaliklar. Bu yerda bambuklar bir-biriga urilgan paytda shunaqa landshaft ovozi chiqadi. Landshaft ovozi bu aynan ona tabiatni shunaqa bir daraxtlarni chiqizadigan maxsus ovozi va bu landshaft ovozini eshitish uchun nafaqat butun Yaponiyadan balki butun dunyodan odamlar kelishadi. Ular hozir sizlarni orqangizda to'planib turishibdiki, bizga xalaqit qilmaslik uchun. Ular o'ylashibdiki, bu qanaqadir bir CNN, CNBC, BBC ga o'xshab, please, please, you can come. Thank you. Please. Yeah, thank you. Thank you. I appreciate. Thank you. Qarang, qanaqa bular madaniyatli. Landshaft ovozlarini eshitmoqchi bo'lsangiz, yoki sahar ertalab, yoki kechqurun kelishingiz kerak, shunda odam kamroq bo'ladi va shunda bu eng yaxshi antidepressant. Ohayo gozaimasu. Ya'ni xayrli tong, hurmatli do'stlar, yapon tilida. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Yaponiyaning tarixiy yuragi bo'lmish, qolaversa eng birinchi poytaxti Kyoto shahriga xush kelibsizlar. Do'stlarmi, Kyotoda juda ham ko'p tarixiy yodgorliklar bor va bu shaharni o'z vaqtida xuddi Hiroshima va Nagasakiga o'xshab portlab yuborishlari kerak edi amerikaliklar, lekin nimaga bu shaharni ular saqlab qolishgan, men sizlarga ushbu videoni oxirida aytib beraman. Biz hozirda Kyoto shahridagi mashhur bambuklar parki desa ham bo'ladi, lekin buni yana bitta boshqacha nom bor, bambuk o'rmonidamiz. Bu bambuk o'rmoni 14-asrda paydo bo'lgan edi. O'sha paytda bir monax Musa degan, aynan u nafaqatgina monax edi, balki ijodkor edi. U mana shunday daraxtlarni o'stirish bo'yicha ham mutaxassis ham, demak, u shoir edi va eng birinchi mana shu bambuklarni u Tayvan va Xitoydan olib kelib ekkandi. 14-asrdan boshlab mana shu yerda ushbu bambuklar o'sadi. 16 kilometrli o'rmon. Va hozirda shu yerga kelgan paytingizda siz agar ertalab sahardan kelsangiz, bu yerda bambuklar bir-biriga urilgan paytda shunaqa landshaft ovozi chiqadi. Landshaft ovozi bu aynan ona tabiatni shunaqa bir daraxtlarni chiqizadigan maxsus ovozi va bu landshaft ovozini eshitish uchun nafaqat butun Yaponiyadan balki butun dunyodan odamlar kelishadi. Bilasizlarmi? Yaponiyaliklar juda ham hurmat qilishadi, demak, tabiatni va juda ham madaniyatli xalq. Ular hozir sizlarni orqangizda to'planib turishibdiki, bizga xalaqit qilmaslik uchun. Ular o'ylashibdiki, bu qanaqadir bir CNN, CNBC, BBC ga o'xshab, please, please, you can come. Thank you. Please. Yeah, thank you. Thank you. I appreciate. Thank you. Qarang, qanaqa bular madaniyatli. Juda ham madaniyatli odamlar. Va demak, bunday ovozlarni eshitish uchun nafaqatgina Yaponiyadan, balki butun dunyodan turistlar keladi. Shu kungacha, demak, har yili o'rtacha 25-30 million odam butun dunyodan shu joyni ko'rishga keladi, lekin 2017-yilda bu rekord bo'lgan, bu yerga 33 million turistlar kelgan. Hayron qoladigan joyi yo'q, chunki bu yerdagi minglab ekilgan bambuklar aytgancha har kuni bambuk o'rtacha 3-4 santimetrga o'sadi va bu yerdagi bambuklarni o'rtacha balandligi 45-50 metrdan iborat. Xudo xolasa Yaponiyaga kelgan paytingizda nafaqatgina Tokio, chunki Tokio bu albatta nafaqat Yaponiyani poytaxti, balkim biznes sentri, lekin agarda haqiqiy kinolardagi samuraylar haqida, demak, tarixiy Yaponiyani bilmoqchi bo'lsangiz, siz albatta shu yerga
Kyoto shahriga kelishingiz kerak va haqiqiy tarixiy Yaponiyani ko'rasiz. Lekin hamma narsadan umuman charchagan bo'lsangiz va siz stress holatida bo'lsangiz, siz mana shu bambuklar o'rmoniga kelib maza qilib dam olishingiz mumkin. Va ayniqsa bundan oldin men aytib o'tgan landshaft ovozlarini eshitmoqchi bo'lsangiz yoki sahar ertalab yoki kechqurun kelishingiz kerak, shunda odam kamroq bo'ladi va shunda bu eng yaxshi antidepressant. Mana shunda. Aytgancha, kimonoim yoqdimi? Bu kimono ko'rib turganingizdek Yaponiyaning milliy kiyimi va menga juda ham yoqdi, juda ham bir qulay va stilli. İltibas, mana shu savolga javobni ushbu videoning tagida kommentariyada yozib oling, iltibas. Sizlarga Yapon kimonosi yoqdimi yoki yo'qmi? Ha yoki yo'q javobini. Maylimi? Qadrli do'stlar, biz Kyoto bo'ylab o'z sayohatlarimizni davom ettiramiz. Yaponiya bo'ylab sayohatlarimizni davom ettiramiz, chunki bu yerga kelishimizdan asosiy maqsad bu Yaponiyada aynan vatandoshlarimiz uchun yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan kitobning taqdimoti va bu yerdagi vatandoshlarimiz bilan uchrashib, ular bilan suhbatlar qurish, qolaversa Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qish va yashashni plus va minuslari haqidagi master-klass. Umid qilaman, Yaponiyadagi vatandoshlarimizga ham taqdimot, ham master-klass, ham savol-javoblar yoqadi. Mana shu gaplar. Aytgancha, sizlarga video davomida aytmoqchi edim, nima uchun Kyoto shahriga atom bombasi tushmagan? Chunki boshida amerikaliklar Nagasakini o'rniga aynan Kyoto shahrini tanlashgandi. Lekin AQSh demak prezidentini maslahatchilaridan biri aytdiki, bilasizmi, bizning maqsadimiz bu Yaponiyani aynan qurolli kuchlarini yo'q qilish va tarixini emas. Kyoto esa qachondir Yaponiyaning birinchi demak poytaxti bo'lgan va butun madaniyat markazi. Bu yerda umuman harbiy bazalar bilan, harbiy zavod va fabrikalar bilan bog'liq bo'lgan hech narsa yo'q. Qolaversa, harbiy sanoat yo'q. Shunda prezident Garri Truman aytadiki, "To'g'ri aytasiz" deb Kyotoni bu ro'yxatdan olib tashlashgan. Aslida bu maslahatni bergan demak, AQSh prezidentining maslahatchisi Yaponiyani madaniyatini saqlab qolishga emas uringan. U qachonlardir bu shaharda turmush o'rtog'i bilan endigina turmush qurishganda bu yoqqa kelib asal oyini o'tkazishgandi va Kyoto shahrini sevib qolgan. Shuning uchun ham bu shaharni bombardirovkalar qilinadigan shaharlar ro'yxatidan olib tashlagan. Mana shu gaplar. Do'stlar, agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqatgina dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda haligacha kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida ushbu videoning tagiga tushamiz va qizil tugmachani topamiz. U yerda o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shunaqini bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqchani rasm bor. Agarda uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima aytdim? Mr. Otabek TV kanalida va Yaponiyaning tarixiy yuragi bo'lmuş Kyoto shahridagi bambuklardan iborat bo'lgan o'rmonda ko'rishganda, ko'rishguncha.